Kashnich nima va inson tanasi uchun qanchalik foydali? Ushbu videomizni oxirgacha tomosha qiling, chunki bugun biz sizga kashnich barglarining kuchli foydali xususiyatlari, tibbiyotning qaysi sohalarida muqobil qo'llanilishi haqida gapirib beramiz. Shuningdek, kasalliklarni davolashda eng samarali retseptlar haqida gapirib beramiz. Barchaga salom. Kimyoviy tarkibi. Bizning mamlakatlarimizda ushbu o'simliklarning ildiz shakli keng tarqalgan. Chunki ildizga nisbatan bargi foydali minerallarga boydir. O'simlikning barglarida askorbin va foliy kislotasi, karotinlar, ko'p minerallar va is elementlarining tarkibi juda yuqori hisoblanadi. Ildizida bo'lsa vitaminlar kam. Masalan, ulardagi askorbin kislotasi konsentratsiyasi o'simliklarning yashil qismlariga qaraganda 60% past bo'ladi va karotinoidlar umuman mavjud emas. Ammo ildiz qismida 1.5%gacha protein va Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish. 9%gacha uglevodlar mavjud. O'simlikning barcha qismlari o'zida efir moylarini mujassam etadi. Yangi barglarda ularning tarkibi 0.2%gacha, quritilganlarda esa 0.1%gacha tashkil etadi. Kashnich o'ziga xos ta'm va hidga ega bo'lgan efir moylari tufayli ushbu moddalar oshqozon ichak tizimiga ijobiy ta'sir qiladi. Oshqozonni yaxshilaydi, immunitetni oshiradi va teriga foydali ta'sir ko'rsatadi. Efir moylari tarkibiga kiruvchi tarkibiy qismlar yallig'lanishiga qarshi antifungal ta'sirga ega. Ichak va qizil o'ngachda parchalanuvchi jarayonlarning rivojlanishiga to'sqinlik qiladi. Shuningdek, kashnich urug'larida 2-7%gacha efir moyi va 20%gacha yog'lar mavjud. Klassik tibbiyot kashnichni muhim davolovchi vosita deb hisoblamaydi, ammo an'anaviy tibbiyot uzoq vaqtdan beri o'simlikni boshqa tabiatdagi ko'plab patologiyalarni davolash uchun foydalanishadi. Kashnich ovqat hazm qilish jarayonlarini yaxshilaydi, ishtahani ochishda yordam beradi. Urolitioz kasalligiga chalingan odamlar uchun o'simlik toshni eritish qobiliyatlari tufayli foydalidir. Kashnich gullari pulmoner tizim kasalliklarida nafas olishni osonlashtirish uchun va ayniqsa yurak qon tomir kasalliklarini bartaraf etishda, erkaklarda prostata bezi bilan bog'liq muammolarni davolashda ishlatiladi. Eslatma: maydalangan kashnich belgilari teriga kesmalar, ko'karishlar va hasharotlar chaqishi bilan bog'liq vaziyatlarda qo'llaniladi. Siz kashnichdan qanday maqsadda foydalanasiz? Bu haqida videoning izohida yozib qoldiring. Biz va tomoshabinlar uchun sizning maslahatlaringiz muhimdir. Kashnich belgilari yurak yoki buyrak yetishmovchiligida tanadagi ortiqcha namlikni olib tashlashga yordam beradi. Siydik pufagi va o't pufagidan, shuningdek, buyrak toshidan kichik kalsiyni eritib, uni olib tashlaydi. E'tibor bering, maydanoz sharbati inson tanasiga kuchli ta'sir qiladi. Kuniga 50 gramdan ortiq iste'mol qilish tavsiya etilmaydi. Maqbul doza bu bitta osh qoshiqdan oshmasligi kerak. Aks holda insonda haddan tashqari asabiylik va siqilish xavfi kuzatiladi. Xalq retseptlari: buyrakdagi turli xil prostatit, shishish va yurakdagi og'riqlardan kelib chiqqan holda ildizlarini, infuzionini ichish tavsiya etiladi. Ildiz infuzionini 2 katta qoshiqqa olib, termizdagi 200 mg qaynoq suv bilan aralashtiring. Bir kun xona haroratida saqlang. So'ngra ovqatdan 20 daqiqa oldin kuniga 3 marotaba bitta qoshiqdan iste'mol qiling. Kashnich ko'pincha dorivor preparatlarda qo'llaniladi. Azizlar, eslatib o'tishim lozim, albatta video sizlarga ma'qul keladigan bo'lsa, like bosing va albatta bizga obuna bo'ling. Bizning kanalda sizlar ko'p kerakli va foydali maslahatlarga ega bo'lishingiz tayin. Masalan, kashnich yordamida siz dietik to'plamni tayyorlashingiz mumkin. Uning tarkibiy qismlari quyidagicha: 6 choy qoshiq qayin barglari va 6 choy qoshiq vodiy barglari, 1 choy qoshiq kashnich urug'i, 1 choy qoshiq arpa bug'doyi, 1 choy qoshiq archa. Hamma narsani yaxshilab maydalang va aralashtiring. So'ngra
250 ml qaynoq suv quyib, uni 1 soat davomida termosda qaynatib oling. Keyin kuniga 4 marotaba chashkaning chorak qismida o'lchab, teng vaqt oralig'ida iste'mol qiling. Aziz do'stlar, ushbu videoni do'stlaringiz bilan ijtimoiy tarmoqlarda ham baham ko'ring. Bugungi mavzu sizlarga manzur keldi deb o'ylaymiz. Like bosishni va kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling. Agarda bizning video 10 000 ta like yig'sa, biz keyingi lavhalarimizda yanada ko'p qiziqarli, foydali va muhimi kerakli maslahatlar berishga harakat qilamiz. O'ylaymanki, ushbu sonda o'zingiz uchun kerakli va foydali bo'lgan ma'lumotlarni oldingiz. Aziz do'stlar, har biringizning bizga bo'lgan e'tiboringiz juda ham muhim. Shuning uchun albatta like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. O'zingizga doim g'amxo'rlik qiling va albatta sog' salomat bo'ling. Ko'rishguncha.